Davom etamiz. Toshkent viloyati jinoyat ishlari bo'yicha Nurafshon shahar sudida fuqarolarni umraga yuboraman deb aldab pullarini olgan firibgarlarga nisbatan sud ishi ko'rib chiqilmoqda. Sud tafsilotlari haqida navbatdagi lavhamizda muxbirimiz Mo'tabar Nurmuhammedova so'z yuritadi. Toshkent viloyatida sayyohlik firmasi 64 nafar fuqaroni aldab, salkam 1 milliard 650 million so'mga chuv tushirdi. Pulni sanab olganlari hammasi bor. Yurtimizda muqaddas haj va umra ziyorati uchun barcha imkoniyatlar yaratib berilayotgani quvonarli. Bu qulayliklardan qancha yurtdoshlarimiz foydalandi, halol mehnat bilan pul yig'ib ziyoratni amalga oshirdi. Ammo firibgarlar ham paytdan foydalanib qolayotgani yomon. Haj va umra safarga bormoqchi bo'lganlarni aldab, ularning pullarini o'zlashtirib olgan odamni kim deb atash mumkin? Hozir dedi mana ketyapman dedi. Bir reysimiz bor dedi. Shunga deb sal shoshib turibman dedi. Pulni tezroq topshirsangiz dedi. Borib kassaga topshirib, ketnasasini olib beraman dedi. 2 kun o'tdi, 3 kun o'tdi. Yo'q, telefon qilsam, uyida, bo'yida gaplari qildi-yu, keyin 5-6 kundan keyin aniq bo'lib qoldi, shunaqa bo'libdi. Jinoyat ishlari bo'yicha Nurafshon shahar sudida sud qilingan sudlanuvchi O'rta Chirchiq, Chinoz, Yangiyo'l tumanlarida binolarni ijaraga olib, ofis tashkil qilgan. Mashhur yulduzlarga xizmatlarining arzonligi, qulayligini reklama qildirgan va mijozlar ishonchiga erishgan. Pulimizni qaytarib bersin. Bari jo'nata olmadi-ku. Qarisi shu, bo'lgan shu holat, bo'lgan holat o'tgan hafta 750 million bizga bergan. Xo'p, shu Ayrim uchalam desa, qo'yib tushiraman. O'zi mavjud bo'lmagan firmaga tegishli muhrlarni va to'lov qabul qilinganligini asoslovchi dumaloq shakldagi muhrlarni yasagan, soxtalashtirib, soxta to'lov kvitansiyalarini tayyorlagan. Jo'natadigan vaqtida jo'natamiz deb keyin javob yozmay qo'ydilar. Mijozlarni ishontirishi uchun turistik faoliyatni amalga oshirishga berilgan litsenziyani ijtimoiy tarmoq orqali topib, rangli printer yordamida chop etib, ofisning peshtoqtasiga ilib qo'ygani tergovda fosh bo'lgan. Makkaga qo'nganimizdan keyin 5-6 kun o'tgandan keyin boshlig'i chiqdi-da, "Domla, sizlar to'lagan pullaringiz yarmini to'lanmagan, to'laylar" dedi. Aytdim, "Yo'q, biz to'liq to'laganmiz" dedim. "Yo'q, sizlar pullaringiz to'lanmagan, yarmini to'lab umid yarmini keyin to'layman" degan. Keyin bu yoqqa chiqdik, "Yo'q, men hal qilaman" dedi. Keyin ular mehmonxonadan chiqarib yuboramiz dedi. Umra safariga boshqa firmalardan arzon bahoga borishiga qiziqqanlar $700 $4000 AQSh dollargacha pul bergan, xorijga chiqish pasportining asl nusxasini qo'lga topshirgan. Biroq va'dalar amalga oshmagan. Odamlardan olgan puliga cho'ntagini qapaytirgan kimsa Qozog'iston orqali qochib ketmoqchi bo'lganda qo'lga tushgan. Hozirda qilmishi uchun sudda so'roq qilinayotgan fuqaroga jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi B bandi bilan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Mo'tabar Nurmuhammedova, Azimjon Qahramonov, Zohidjon Mamasoliyev Toshkent viloyatidan.